Hazrati Hadicha radhiyallohu anha. Ismlari Hazrati Hadicha. Onalarining ismi Fatima bintu Zoida ibn Jundab al-Amiriya. Otalarining ismi Huvaylid. Tug'ilgan sanasi 556-yil. Tug'ilgan yeri Makka shahri. Hazrati Hadicha onamiz kim edilar? Hazrati Hadicha radhiyallohu anha nazokat, rostgo'ylik va sadoqat timsoli bo'lgan ayol edilar. U kishining ismi Makka shahrida mashhur edi. Odamlar uni go'zal axloqli, pokiza va odil inson sifatida tanishardi. Hazrati Hadicha onamiz savdo bilan shug'ullanar, uzoq shaharlarga karvonlar yuborardi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom bilan ham tijorat tufayli tanishgan edilar. Hazrati Hadicha onamiz va payg'ambarimiz alayhissalom baxtli hayot kechirdilar. Ularning oilasida Qosim, Zaynab, Ruqiyya, Fatima, Ummu Gulsum va Abdulloh ismli farzandlari dunyoga keldi. Tohira laqabi va go'zal axloq. Islom kelishidan oldin ham Hazrati Hadicha onamizning pokizaligi, axloqiy go'zalligi sababli unga Tohira, ya'ni pokiza laqabi berilgan edi. Savdo va ilk uchrashuv. Hazrati Hadicha onamiz payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning rostgo'yligi va ishonchli inson ekanligi haqida eshitgan edilar. Shuning uchun u kishini sinab ko'rish uchun Shom shahriga yubordilar. Payg'ambarimiz alayhissalom bilan birga yordamchisi Maysara ham ketdi. Yo'l davomida ular bir monastir yaqinida to'xtashdi. Payg'ambarimiz alayhissalom daraxt soyasida dam oldilar. Monastirda yashovchi rohib u kishini uzoq kuzatdi va yordamchisi Maysaradan so'radi. Bu kim? Maysara, u Quraysh qabilasidan, deb javob berdi. Rohib Muhammad alayhissalom haqida savollar berdi. Bu savollar Injilda aytilgan so'nggi payg'ambarning belgilari edi. Javoblarni eshitgan rohib dedi: Qasamki bu inson oxirgi payg'ambar bo'ladi. Qaniydi men ham uning davrida yashagan bo'lsam. Maysara bu so'zlarni yodda saqlab Makkaga qaytgach, Hazrati Hadicha onamizga aytib berdi. Shundan so'ng Hazrati Hadicha onamiz Muhammad alayhissalomga yanada ko'proq hurmat va ehtirom bilan qaray boshladilar. Baxtli turmush. Hazrati Hadicha onamiz Muhammad alayhissalomning go'zal axloqidan mamnun bo'lib, unga turmush qurish taklifini berdilar. Payg'ambarimiz ham bu taklifni qabul qildilar. Shu tariqa ular baxtli va osoyishta hayot kechira boshladilar. Ilk iymon keltirgan ayol. Bir kuni payg'ambarimiz alayhissalomga ilk vahiy keldi. U kishining yuraklari qattiq urib, hayajon ichida uyga qaytdilar. Hazrati Hadicha onamiz payg'ambarimizning ranglari o'zgarib ketganini ko'rib, "Ey Muhammad, ne bo'ldi?" deb so'radilar. Payg'ambarimiz alayhissalom bo'lib o'tgan hodisani bayon qildilar. Hazrati Hadicha onamiz hech ikkilanmay, "Men sizga ishonaman, siz haqsiz", dedilar va shu zahotiyoq iymon keltirdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom suyukli turmush o'rtog'ining bu ishonchi va qo'llab-quvvatlashidan juda xursand bo'ldilar. Endi u kishi xotirjam bo'ldilar. Allohning salomi. Bir kuni Jabroil farishta kelib payg'ambarimiz alayhissalomga Allohning salomini yetkazdi. U zot dedilar: Hadichaga Allohning salomini aytgin. U uchun jannatda marjondan qurilgan qasr tayyorlangan. U yerdagi hayot tinch va osoyishta bo'ladi. Bu xushxabar Hazrati Hadicha onamizga juda qattiq quvonch bag'ishladi. Butun boyligini Alloh yo'lida sarflagan ayol. Hazrati Hadicha onamiz juda boy edilar, lekin u kishining boyliklari faqat o'zlari uchun emas edi. Islom kelgach, barcha mol-mulklarini Alloh yo'lida ihson qildilar. U kishining uyi mehmonlardan hech qachon bo'sh bo'lmas edi. Payg'ambarimiz alayhissalom bir hadislarida shunday deganlar: Jannat ayollari ichida eng yaxshilari Hadicha, Fatima, Maryam va Osiyodir. Huzun yili. Hazrati Hadicha radhiyallohu anha og'ir hayot kechirdilar. Barcha qiyinchiliklarni sabr bilan yengib o'tdilar. Hijratdan 3 yil oldin u kishi vafot etdilar. Bu voqea payg'ambarimiz alayhissalom uchun juda katta yo'qotish bo'ldi. U kishining vafot etgan yili Huzun yili, ya'ni g'am-g'ussa yili deb nomlandi. Hazrati Hadicha onamiz ayol va erkak musulmonlar uchun eng go'zal o'rnak bo'lib qoldilar.
U kishi mehribon, sadoqatli va sabrli edilar. Alloh u kishidan rozi bo'lsin. Sadoqat va vafodorlik timsoli. Hazrati Hadicha onamiz payg'ambarimiz alayhissalom eng qiyin kunlarida ham u kishining yonida turdilar. Dushmanlar qanchalik zulm qilishmasin, u kishi hech qachon orqaga chekinmadilar. Payg'ambarimiz alayhissalom u kishini hamisha e'tirof etib, doim yaxshi so'zlar bilan yodga olar edilar. Bir kuni Hazrati Oysha onamiz payg'ambarimizdan: "Ey Rasululloh, nega doim Hazrati Hadichani eslaysiz?" deb so'radilar. Payg'ambarimiz alayhissalom dedilar: "Barcha mendan yuz o'girganda u menga ishondi. Hamma meni yolg'onchi deganda u meni tasdiqladi. Hamma mol-mulkini mendan yashirganda u o'z boyligini menga berdi. Alloh menga undan farzandlar berdi.